Assalomu alaykum hurmatli video kuzatuvchilar. Demak, bugun biz navbatdagi darsimizni siz aziz do'stlarga havola etamiz. Bugungi mavzuimiz 14-mavzu prepositions of place. Joylarga nisbatan prepositionlarning qo'llanilishi, ya'ni bizdagi bu o'sha o'rin payt, o'rin payt kelishiklari deydi. Ana shunga o'xshab ketadi. Da misol uchun uyda, ustida, tagida, ostida, to'g'risida kabi shunga o'xshab ketadigan narsalar. Demak, agar siz kitobni ochib darsni kuzatayotgan bo'lsangiz, 74-betni ochasiz. Demak, rasmlarga diqqat bilan e'tibor berasiz. Demak, sichqoncha turibdi va sichqoncha turli xil joylarda joylashgan. Birma-bir qarab chiqamiz. At. Ko'ryapsiz, et so'zi bu da degani ma'lum bir joyda turganligi uchun tashqari ham ma'lum bir so'zlar bilan ham keladi. Hozir buni darsimiz davomida albatta tushuntirib boraman. Mana bu eshikni yonida bekorga qo'yib qo'ymagan at the door degan so'z. At the door eshik degani eshikda kimdir taqillatib turgan bo'lsa, eshikda kimdir turibdi deymiz. Eshikka qaravor, eshikda kimdir turibdi degan holatlarimizda, misol uchun somebody is at the door, kimdir eshikda deb aytadigan bo'lsak, at deb ishlatamiz. Demak, ikkinchisi between deb yozib qo'ygan. Bu ikkita narsaning o'rtasida turgan bo'lishi mumkin. Misol uchun, sizni yotog'ingiz, aytaylik sizni partangiz, uydagi dars qiladigan partangiz va kiyimlaringiz turadigan javon o'rtasida bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? O'sha paytda my bed is between my desk and my shelf. Qaytaraman. My bed is between my desk and shelf desangiz bo'ladi. Mana bu ikkita narsani o'rtasida turganligi uchun ham between degan so'z qo'yilgan. In ichida degani biror narsani ichida bo'lsa obyekt in deb ishlatamiz. Behind, behind emas, behind bu orqasida degani. Under ning tagida. Aynan o'zidan keyingi so'z bilan tarjima qilinadi. Under the table, stol tagida misol uchun. Under the desk, parta tagida. Under the bed, yotoqdagida. On ustida turgan bo'lsa on deymiz. Near bu yaqinida degani, bu aynan bu yonma-yon turgan bo'lishdan tashqari ham bu o'sha biror bir obyekt, biror bir narsani atrofida, o'sha atrofida emas, shu yaqinida bo'lsa near so'zini ishlatamiz. Masalan, sizni uyingiz maktabni oldida bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? U balki orqa tomonidadir, oldi tomonidadir, yon tomonidadir, to'g'ri tomonidadir. Bu yerda joyini emas, yaqinligini nazarda tutib aytiladi. Near. Masalan aytaylik, my home is near my school. Mening uyim maktab yaqinida. Near bu yaqinida degan. In front of. In front of bu o'sha old tomonida degani. O'sha biz ingliz tilini endi boshlagan paytimizda biz bir ustozim bo'lardi. Front so'zi bu nemis tilidan olingan. Mana o'sha ota-bobolarimiz eslaymiz-u, bobom frontga ketgan, frontda halok bo'lgan, frontda qora xat kelgan, o'sha front to'g'riga old tomonni front deb tushuntirgan edi. O'sha esimda qolib ketgan. In front of bu o'sha old tomonida degan. Next to yonida, aynan yonma-yon turganda next to ishlatiladi. Mana misol uchun musiqa eshitayotganimizda ham keyingisiga o'tkazmoqchi bo'lsak next deymiz. Keyingisi next to o'sha aynan yonida turgan narsaga next to. Ana endi men sizlarga boya boshda at ma'lum bir so'zlar bilan keladi. Tushunmasangiz sabr qilib turing degan edim. Mana shularga navbat keldi. At so'zi ma'lum bir so'zlar bilan birga ishlatiladi. Misol uchun, at home uydaman degan. At school maktabdaman. At work ishdaman. At the theater teatrdaman. At the cinema, ya'ni kinoteatrdaman. At the zoo, ya'ni bu o'sha hayvonot bog'idaman. Misol uchun men uydaman demoqchi bo'lsangiz, I'm at home deysiz. Lekin shu yerda bir gapni ham aytib ketdi. Yana o'sha menga ustozim eslatgan, aytib o'tib ketgan bir kinodan lavha aytgan. Hammamiz bilamiz, Uyda yolg'iz filmida birinchisida adashmasam, uydagilar ketib qolganda, dada, oyi, men uydaman degan joyi bor. O'shanda shunday deydi. Mom, dad, I'm home. Ya'ni atni ishlatmasdan turib ham uydaman desa bo'ladi, ya'ni og'zaki nutqda ishlatilaveradi, ya'ni atsiz ham ishlatsa bo'ladi. I'm home degani men uyman degan ma'noda kelmayapti, men uydaman degan ma'noda kelyapti. Lekin I'm at home bu albatta ya'ni grammatni to'g'ri ishlatilgan. Qaytaraman, at home uydaman, at school maktabda, at work I'm at work ishdaman, at the theater teatrdaman, at the cinema kinoteatrdaman, at the zoo men hayvonot bog'idaman. Demak, buni albatta yodlash kerak. O'quvchilarimga hazırlashib aytaman, esda qolishning bir yo'li bor, bu yodlash deb qo'yaman.
yodlash kerak ularni. Endi birinchi mashqqa va ikkinchi mashqqa e'tiboringizni qarating. Mana shu obyektlarni qayerda joylashganligini ko'rib, tegiga chizib chiqamiz. There is a fridge in the kitchen. There is zero mouse o'tganmiz, biror narsa biror joyda bor degan. Xolodilnik oshxonada. There is a black cat under the table. Qora mushuk stol tagida. There is a bowl of apples on the table. Ya'ni kosa degani bowl, yerda ya'ni olmalar bor kosa, stol ustida on the table. There is a sandwich. Ya'ni sandwich bor. Qayerda turibdi? Olmalarni qayerda? O'rtasidami? Yo'q. Next to the apples. Olmalarni yonida. E'tibor bering, sandwich turibdi. There is a banana. Banan bor. Bu qayerda? Olmalarni to'g'risidami yo orqasidami? Menimcha olmalarni orqasida desak bo'ladi. Ya'ni behind the apples joylashgan joy biroz meni qiynayapti. Balki in front of yo, to'g'risida emas, balki orqasidadir. Qaror qila olmayapman. Menimcha behind bo'l, menimcha behind bo'lsa kerak, orqa tomonida, chunki bolaga nisbatan aytyapmizmi? Yoki agar biz o'zimiz turganga nisbat berib aytsak, in front of ishlatsak ham bo'ladi. The table is, demak, stol, stullar nimasida o'rtasida, between two chairs. Stol, ya'ni katta stol, ikkita o'rindiqlar o'rtasida between bo'ladi. There is a boy at the door. Eshikda turibdi. Qarang, mana eshikda turgan odamga boya tushuntirganimizdek, the white cat, oq mushuk, is, mana endi bu aniq, behind the boy, bolani orqa tomonida bo'lgani uchun behind dedik. Mana birinchi mashqni biz qilib chiqdik. Mana ikkinchi nimamizga o'tamiz. Mashqimizga videoni to'xtatib qo'yishni tavsiya qilaman va qilib olib, keyin tekshirib olasiz. Demak, ketdik. There is a bed in the bedroom deyapti, ya'ni yotoq bor yotoqxonada. Keyin davom etyapti. There is a small table, kichkinagina stolcha bor next to the bed, yotoqning yonida. Uchinchisi, there is a desk in the bedroom. Parta bor yotoqxonada. Xo'p, endi davom etadi. There are some books on the desk. Ya'ni kitoblar bor partaning ustida deyapti. Xo'p, keyingisini aytyaptiki, and va there is a bag, sumka bor under the desk, partani tagida. There is a chair in the bedroom. Stul bor, o'rindiq bor yotoqxonada. The chair is near the bed. Stul yotoqning yonida. Qarang, yonida joylashgan. 8-inchisiga o'tamiz. And there is a picture on the wall. Devorda osib turgan narsalarga 10 ishlatamiz. 9-inchisi, there is a cat on the mat. Ya'ni mat mana mata deydi-yu, haligi shu yozib qo'yilgan, yerga yozilgan. On the mat in front of the small table. Ya'ni kichkina stolning to'g'risida. Ya'ni to'g'risida bo'lganligi uchun 10-inchisiga. Va 11-inchisi, there are two shoes next to the bed. İkita oyoq kiyim bor yotoqning oldida deyapti. Demek endi sizler aziz dostlarım, 3-chi mashqqa o'tamiz. 3-chi mashq e'tibor bering, savol beryapti. Qayerda, qayerda deb. Where are the giraffes? They are in the car. Ular mashina ichida. Where is the monkey? Maymun qayerda? It's on the sofa. 3-chisiga o'tamiz. Where are the lions? Sherlar qayerda? They are under the umbrella. Ular soyabon ostida. 4-inchisi. Where is the elephant? Fil qayerda? It is behind the tree. Daraxt orqasida. 5-inchisi. Where is the octopus? 8 oyoq qayerda? Ko'rib turibmiz, 8 oyoq qayerda? Yonida, ya'ni next to bilan ishlatishimiz kerak. It's next to the board. Doska oldida. Where is the zebra? Zebra qayerda? Qayerda turibdi? It's between the lines. Sherlarni o'rtasida. Endi siz 4-chi mashqni o'zingiz qilasiz, oldin savol berasiz va javob. Xuddi mana 1-chi va 2-chisini qilib qo'ygan. Va writing activity degan joyiga qarang. Siz mana bu o'ng tomoningizdagi, ya'ni 77-chi betdagi writing activity, o'zingizni yotoqxonangiz haqida yozib chiqsangiz zo'r bo'lardi. There is zero, there is zero. Mana yozib qo'yganga there is a sofa in my living room. Ya'ni mening mehmonxona yotoqxonada emas, mana mehmonxona. Mehmonxonangiz haqida, ya'ni o'sha mehmonlar kelib o'tiradigan xona haqida. There is a sofa in my living room. Meni mehmonxonamda divan bor. Yana nima bor? Televizor bo'lishi mumkin, to'g'rimi? There is a TV in my living room. Mana o'sha mehmonxonamda televizor bor.
va misol uchun aytishim mumkinki there is a picture yoki photo on the wall devorda rasm turibdi deb o'zingizni mehmonxonangiz haqida qisqacha aytaylik bir tasvirlab yozib chiqsangiz zo'r bo'lardi. Albatta yozing va og'zakidan gapiring. Nimadir bor, misol uchun atrofingizda nima turibdi? Aytaylik, kitob turibdi, to'rtta. There are four books on my table. Stolim ustida to'rtta turibdi deb og'zakka ham gapiring. Albatta foydasi tegadi. Demak, bu mashqlarni bajarasiz va bizning video darsligimizda qandaydir savollar yoki takliflar bo'lsa, izohda kutib qolamiz. Writing activity'ni albatta izohlarda yozing. Biz o'sha yozganlarga javob berishga harakat qilyapmiz va albatta sog' va salomat bo'ling. Rahmat.